Qo'shig'im mane, sho'xi televotqale yoqsa. E, yig'ishtir ummon pummoningni. Navoiyxonlik bo'lyapti. Ustoz, ummon zo'r-ku. Milliycha nimadir qillarni. Xo'p. Yettinchi qavatda qolib ketdi. Shohboz, ana shu qo'shig'ingni menga tashlab ber. Bo'lsin, yo'q, tashlayman. E, maniki ikki portda. Azamat, tashlab beraymi? E, kerak emas, sani qo'shig'ing boshida mbk.uz bir nimalar deydi. Nima bu ahvol, a? Nima bu soch? Nima bu soch? Nimaga san dakil xo'rozga o'xshab o'tiribsan? Voy o'lay! Qo'ling kesib oldingmi, bolam? Stil bu, ustoz. Stil? Ha, stil. Mana bu sochlaringni ertaga ko'rmay. Bo'lmasa o'zim qaychilab tashlayman. Yo'qot ummoningni! G'azalxonlik kechasi bo'ladi deyapman-ku. Ustoz, 9 bel ham ummonga o'ynayapti ekan, zo'r chiqadi. Ha. Bor, hammang yo'qol. G'azal yotlalaring. Ana yaxshi bermading sen. Mana bunday qildim-ku. Qilmadilaring. Sen o'g'irlamagan kelinga o'xshaysan, bor yo'qol. Bilaman, tuyg'ularimga hech qachon yetib bo'lmaydi, bilaman. Alo? O'qituvchilar xonasi? Hop. Qizlar, magazinga Ummonni kalendari bilan daftarlar ketdi. Yo'q, e. Nima hammang buncha ummon ummon deb yugurasanlar? Nimasi qizg'an shuningni? Oshna, ana shu muzikani izlab yurib, menga taylab ber. Ey, Jonibekni o'g'li, o soching nima qilgansan? Stil-ku bu, ummon qilib olganman, ummonman. Dadang ham yoshligiga shunaqa edi, sochini jimi qilib yurardi. Buxoroda konsertiga hamma qizlar Zohid, Shohruh deb yopishibdi-da, keyin militsiyalar ajratib yuboribdi. Ikkinchi kun konsert atmay bo'lib ketdi keyin. Nozli bilan yondiradi, ko'nglimni o'rtab boradi, bilaman, o'zi ham meni sevadi. Mana yaxshi qo'shiq topsa bo'lar ekan. Bu ham ummonni qo'shig'i-ku, ustoz. Yo'q, ummon qo'shig'imi? Ummoni qo'shig'i. E, salla o'zing bir normal qo'shig'ini topolmayapsanlar. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikandek oshiyon bo'lmas emush. Mana des bo'lar ekanki. Ertaga mana jildirvaqt ko'ylaklaringni yo'qotib, salla bilan to'n kiyib kelinglar, xo'p? Ey, ummon yangi qo'shig'i chiqibdi. Qani? Yo'q, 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 yorib yo'q, ko'zlarim xiraday. Ey, manga tashlab ber shuni. Keldingmi ko'rgani yoki qiynagani yoki eslatgani? Xo'sh, ummon qilamiz, ummon. Qochardi. Qara, qizil gul tikandek oshiyon. Nima kulyapsan sen? Bermadim ular, yaxshi o'ynamaydi. E, bu G'ulomjon Yoqubov davridan qolib ketgan. Man sani sog'inganda kelmasligi rostmi? Kechalari tushlarimga kirishing bexosmi?